Bu o'sma qo'yganligi va bunaqaing Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynida dechasizlar 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 cm-gacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 cm undan yuqorisida 5-6 cm-gacha garantiyasi bor. Narichida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Kobalt ishqi bozlari, mana shu ekranga yaqin o'tirib olib, qora choy, ko'k choy damlayverasizlar, chunki akalar sizlarga arzonidan ko'rsatdim, egalaridan ko'rsatdim, qimmatidan ko'rsatdim. Barter, marter akalar liboy narsaga almashtirsam bo'ladi deyapti. Sotib olsam bo'ladi degan kobaltlar ko'rsatdim. Shuning Andijon mashina bozori chiqqanlarda oldin bu yerlar stayanka edi do'stlar. Keyin mashinalar ko'payib ketdi. Keyin shaxs stayankani yoftirib, bor mana bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin deb turib, bozor qilib tashadi bu yangi bozor do'stlar. Shuning uchun kelsanglar, ko'rsanglar bemalol olib ketamiz. Mashina mana qaranglar, mana turibdi mana Cobalt. Mash 2010 chakan 6.5 ga beraman deyapti egasi. Qolganlar 6200 beradi deyapti, 6300 beradi deyapti, 6100 beradi deyapti. Hozir ham ichida bozor bo'lyapti do'stlar. Shunaqa bitta-ikkita arzon mashinalar chiqib qoladi. Bozorga kelinglar, naqd pullar bo'lsa menman degan mashinalarni borib arzon olib ketyapsizlar do'stlar. Mana men o'zim guvoh bo'lyapman. Damas ham shu ahvol, Nexia ham vabshe arzon olib ketdi. Daje Spark boru, Spark tushmas tancha muncha narxga. Sparklar akalar 6800-2019 sotilib ketdi Sparklar. Xullas bu videoning oxirida akalar Cobalt bor, undan tashqari yana bitta Cobalt olganman, Gentradan to'liq videolar qilganman. Kanalga obuna bo'ylar 800 mingga qarab ketyapmiz do'stlar. Hamma bu narxlar tushishiga sababchi kim do'stlar? Birinchi o'rinda Allohdan, lekin xalqni o'zi ham sababchi. Chunki xalq avtosalonlarni ochdi, yugurib boramadi. Bozorlarga ham kelmay qo'ydi, o'z-o'zidan tushdi do'stlar. Shuning uchun hamma narsa o'zimizga bog'liq. Narxni tushirish ham, ko'tarish ham o'zimizga bog'liq. Bu negativlar yozaveradi. UzAvto Motors monopoliya, panopoliya hech qanaqa do'stlar. Ularning vazifasi ishlab chiqarish. Agar sizlar olmasanglar jigarlar. Mana 25 milliondan skidka qilib yubordik trekkerlarni 10x lar do'stlar. Bu shunaqa skidkaga tushaveradi. Shuning uchun hamma narsa o'zimizning qo'limizda. Bizga o'xshagan blogerlar, podlashkalar, laklarni bosib qo'ysalar, biz sizlarga narx ko'rsatamiz-ku. Hammamiz birgalashib kelishdik do'stlar. Kerak bo'lsa bor rastam o'shkani ham ochaveramiz. Shuning uchun do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, laklarni bosinglar, kommentariyada yozib tashlanglar, uka nomeradingsan deb motivatsiya bersa, arzon mashinalarni ko'rsataveraman jigarlar. Rahmat, sog' bo'linglar, biz yana ketdik. Gentralar olaman. Gentra bor-ku. Katta bolalarni ham sindirib tashlaymiz hozir jigarlar. Hozir bitta ko'raychi, borib ko'raychi nima gapki. Addush yuredasizlar, bosaverasizlar gap. Insonga hadya berish borasida biror sabab kutish shart emas. Zero Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Ota-onani holidan xabar olish va qarindoshlarni xursand qilish, sovg'alar ulashish ham bir savobli ishdir. Siz ham yaqinlaringizni shunday quvontiringki, bir umr esdan chiqmaydigan bo'lib qalblariga muhrlansin. Bilasizmi, xohlagan paytingizda yilning har qaysi faslida, oy va kunlarida bemalol berishingiz mumkin bo'lgan sovg'a mavjud. Bu islomiy sovg'alardir. Agar sizga xuddi shunaqa sovg'alarimiz kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Vodiy bo'lib tabriknoma xizmati ham mavjud. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerakdi. Xohlasangiz kattaroq do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Ha do'stlar, buni haqiqiy bozor bo'ladi. Haqiqiy bozor, haqiqiy nima dedi? Raspradajaga tushgan mashinalarning hammasi mana shu yerda bo'ladi, jigarlar. Sizlarga hozir imkon qadar. Ha? Tushunmadim. Ha, olamiz-da, aka, necha yili buni? Kraskasi qayerda? 25% kraskasi bor, 2009-yil ishlab chiqarilgan. Bru 8 motor metan gazar bilan sizlarga Lacetti. Balonlarimiz mana do'stlar. 3-chi paysa avtomat. Mexanika qilingan. Ye, mana do'stlar. Qayerda mashinasi aka bu? Motor hadavoy korobka. Behijolata do'stlar, telefon qilasizlar, hamma yo'q ekanmi zo'r deyapti. Salonlarimiz, mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Nech pul narxi? 6000 akalari kami bor Lacetti.
tushib beramiz, telefon qilib o'rasizlar. Bozor qancha qilyapti? Bozor 50 ko'ryapman. Nasiya Sadoch. Nasiya naqqa. Telefon nomeringiz? 99. Aha. 785. Aha. 83 83. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. 6000 dollarga do'stlar va narsalarga Lacetti. Bo'laveradi aka, bemol. Telefon qilinglar, kelinglar ko'rib tekshirib olib ketinglar, anjadan turibdi aka. Avtomatni mexanika qilingan aka. Xo'p, men yerda Cobalt bor aka. Boy aka, bunichi qo'shib qo'yaymi? Puli qancha? 11 ming deyapti. Yilichi? 21. Bozoringiz bersin. 2021 do'stlar, 11 ming kami bor aka. Mana, menimcha bozori bo'lyapti buni. Captiva aka, qo'shib qo'yaymi Captivani? Cobalt ham sizlardan. Buchi aka? Yili nechchi? 15. Kraskasichi? Ya bu 3-10-chi deb. Beti zabor qolish ichiga o'tmagan. Puli qancha? 76 kami bor. 7600 dollar kami bor. Cobalt 2015 kapot Kirillo'da bor. Ichiga o'tmagan do'stlar, stalnoy svetda. Bitakoylar, hozir tashqaridagi bozordamiz do'stlar. Ichkaridan ko'rsatdim Cobaltlari, Gentralari. Hozir mana shu yerda hamma mashinani imkon qadar ko'rsataman. Narxlarini xudo xolasa tushirib-tushirib sizlarga tayyor qilib qo'yaman imkon qadar do'stlar. 4-chi pokoleniya metanlari bor ekan, motorlarimiz ko'rib turibsizlar do'stlar, mashinada abeza tormozi yo'q ekan do'stlar. Hamda mana. Aka, qayerda mashinasi bu? Shahrixon. Yurgani qancha dedingiz? 367 ming yurgan. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Oladi, minadi. Narxi 7600. 7 ni pastda berasiz. 7 dan yurib qolsa berasiz. Nasiya Sadoch aka. Bozor qancha qilyapti bozor? 68. 6800 dollarga do'stlar berilmadi. Cobalt telefon qilinglar. Nomeringiz? 93-li. 93-li? 313. Aha. 83 25. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bu yerda? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, qolyapsizlar. Rahmat. To'g'rimi bu, aka? Ikki akalar mexanika. Yili nechchi buni? 21. Kraskasichi? Top toza do'stlar. Yurgani? 53 ming yurgan do'stlarim, murojaat qilasizlar, motorlarimiz bemol, ABS tormozlari bor. Benzin ekan aka? Qayerda mashinasi bu? Xonobod do'stlar. Salonlarimiz ham mana bitta ko'ylar. Narxini necha pul deyapsiz, chep? 11 ming kami bor. Bozor qancha qilyapti aka? 12 ga bermadi. Nechiga? 12 ga bermadi. 1200 ga berilmadi. Nasiya savdo variantchi? Bo'ladi. Nomeringiz? 94 144. Bo'ldi. Nasiyaga necha pul bosh to'lov? 8000 bersa qolganini gaplashsak bo'ladi do'stlar, pul kerak. Sog' bo'linglar. Biz akalar davom etamiz sizlarga. Bu qismni endi bir yo'la Cobalt bilan tugatib qo'yamiz do'stlar. Keyingi qismini endi Gentra Lacetti'lari qo'shib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun aka hozir faqat Cobalt olyapti. Yarim soatda bo'shaymi? Boy aka, buchi? Kechroq ko'rsam. Assalomu alaykum. 19 GK2. Kraskasi qayerda? Bitta kirilla, orqa kirilla do'stlar. 4-chi pokoleniya metanlari bor. Motorlarimizni ko'ryapsizlar jigarlar. Balonlarimiz ham anasarga holatlari paysasi 2 orqa tomonga tonirovkalar qilingan. Salonlar mana ko'rib turibsizlar holatini. Bemalol murojaat qilamiz jigarlar. Akalar. Puli qancha aka buni? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Motor haydovchi korobkalar yaxshimi? Yurish turishda kamchilik yo'q. Yo'q, metan gazi bor, 160 ming yurgan. 8 atrofida naqd pulim desa chamak. Necha qo'shadi? Qo'shadi. Nasiya savdochi. Yo, nasiya yo'q. Qayerda mashinasi bu? Asaka. Asakanik. Nomerni ayting. Ha? Nomeringiz? 97-494-55-11. Dokument siz bilan bitadi sirasi. Ha, jiyanim nomadi. Gap yo'q. Muammo emas do'stlar, dokumentlari. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar. Ana sizlarga mashina ko'rsatib, tekshirtirib, minib, haydab, uzda pul sanarasizlar. Muammosi yo'q deganlar. Bu yerda yana bitta bagajlari bilan do'stlar Cobalt bor ekan. Akalar, buchi qo'shib qo'yaymi? Qo'sharing, ashyoda yozuvi bor. Yozuvi halol, nasiya bor. Variantga kelishamiz deb qo'yibdi xolos aka. Yo'qmi egasi buni? Xo'p, akalar, biz davom etamiz sizlarga. Boy aka, buni qo'yib qo'yaym. Assalomu alaykum. Bemalol, bemalol. Necha yil? Charchamayapsizmi? 2013. Qayerda mashinasi aka? Chinobotdagi. Chinobotdagi. Yurgani qancha buni? 679. 679 ming yurgan.
Motor hadavo yaxshimi? Zakonni. Yurish turishda kamchilik yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Yurish turishda do'stlar kamchiliklar yo'q, motor hadavolar akalari. Zakonni demoqda, sidini chexol, linonum do'stlar pollarini ko'ryapsizlar, tanrovkar qilingan. 100 dollar o'tdim. Ana bo'lmasa. Ana prisiga. Ana jigarlar. Promokod Mahmudjon akalar. 100 dollar kamiga berib yuboraman ukam deyapti. Faqat kelishgandan keyin keyin aytsiz-da Mahmudjon kanaldanman desa. Mahmudjon kanaldanman deb kelishgandan keyin ham 100 dollar o'tib beraman. Gap yo'q aka, nech pul deyapsiz buni? 7000 ana. Yurgani qancha? 679. 679. Motor, hadavoy, korobkalar joy-joyda. Xolasa yaxshi. Kraskasini ayting buni. Kraskasi mana shu krilada 10 sm. Aha. I kapotida bor. Kapotida bor. Do'stlar, 7000 kami bor. Kelasiz, bahokirani qilasiz, tekshirtirasiz. Oxirida Mahmudjon kanaldanman desar, yana akalar 100 dollar nazatiga berib yuboradi. Bozor nech pul qildi aka buni? 6800 ga yarlashuvdik. 100 dollar zakladan beri o'zi. Ha. Travega jicha ko'proq ekan deb turib, qaytdi. Ha, mayli dedim, indamadim. Tushunarli. Qaytarman berdim pulni. Nasiya Sadoch aka variant. Yo'q, iloji boricha nima qilsa zo'r bo'lardi. Faqat naqdi. Ha, agar 30 million banki bor, xohlasa. Xohlasa 30 million banki bor. Xohlasa yopib beraverasiz, xohlasa bank bilan ham gaplashaveramiz. 20 kun bo'ldi olganimga. Nomerni ayting. 93lik 830 13 12. Yo'lla aka, bozoringiz bersin. Akalar, bemalol telefon qilsanglar, sharoitga qarab mashinani olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Bosinglar mana akalar, 7000 kami bor. Undan tashqari dagovordan keyin 100 dollar yana minusiga. Boy aka, bu chi, qo'shib qo'yaymi? Assalomu alaykum. Sizdanmi bu? Necha yil? 15. Kraskasi chi aka? Kraskasi bor, qurib qo'yishsa bas. 2015. Kraskasi bor. Kirila eshik. Eshikda do'stlar, pozitsiyalari akalar 4 avtomat. Yo'q, 2 evrami? Sidinasi sidi. Sidi 2 evrada sidi. Do'stlar, ko'ryapsizlar, rullarimiz ham Mercedes akalar ko'rib turganlardek holati. Motor, hadavoy, korobka, dokumentlari. Puli qancha aka buni? 8 mingdan o'tib beramiz. Bozor nech pul qilyapti? 77 ga o'tgan bozor do'stlar berilmagan. Nasiya Sadoga berasin variantki? Bu bozor qilmadimi? Olishmadi, hech kim bilan savdolashmadi. Nomeringiz? 90 li. 172 70 01. Akalar, o'tgangi bozor aytdinglar nech pulga berilmaganini. Ha, 90 kodi bilan hozir nomerga telefon qilsanglar, bemalol sharoitga qarab olib ketamiz ekanlar. Murojaat qilamiz akalar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin, biz davom etamiz Cobalt'larda. Bu chi akalar, kimda? Qo'shib reklamaga ishib? Kim egasi? Necha aka buni yili? 19. 2-chi paysi. Kraska qayerda? 40% do'stlar kraskasi bor, 19. Yurgani qancha amak? 80 ming. Motor, hadavoy, korobkalar bexijolat. Qayerda mashinasi bu? Oldi orqalari yaxshimi? Qozonlari, oldilari, qo'llari. Tekshirtirib do'stlar ko'rsatib olaverasizlar, muammosi yo'q. Metan gazlari bor, yurishtirishda ukam xudo xolasa qanchiligi yo'q deyapti. Murojaat qilasizlar. Dokumenti ham srazi notarisa sanashiga gaplashaveramiz jigarlar. Mana salonlarimiz, linonim, ichki holat, patolog do'stlar, bemalol mana ko'rib turibsizlar holati, bu tomonlardan ham ko'rinishlari. Yaxshi. Boy aka, puli qancha? 8700 kami bor. Nasiya Sadochi variantki. Bankchi. Bozor qancha qildi aka? Bozor nech pul qildi? Bozor hali realni biroq so'ragan yo'q. 8 ni atroflariga ham aka mo'ljal. Qanaqa? Chetasida beraveramiz. Nomeringiz? 94 li. Aha. 431 2002. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Kanalimiz. Mahmudjon. Hop, akalar mana bu yerda iskachalari bilan. Boy aka, buni chi qo'shib ber reklamaga? Chiqarishdi. Hop bo'lar. Qo'shaydik. Cobalt olyapman-da, shep. Bratdan olyapti jigarlar. Xullas, hozir sizlarga imkon qadar Cobalt'lardan qarsillatib so'rayman. Mana shu yerda ham yana bitta Cobalt bor ekan. Do'stlar, kanalda spetsialni atdelni qilyapman, chunki bu ham sizlarga foydalarga. Vaqtingizni o'g'irlamas uchun Centra Cobalt alohida, boshqasi alohida, boshqasi alohida. Bu chi aka? Aka, qo'shib qo'yam reklamaga. Reklama. Aka, 19 39 ming yurgan.
Oz yürüptüyü bu. Propan gazları bilan. Propan gazları. Probegin tekshirtirib olaverar. Tekshirtirib olaverar. 2019 kraskasi toza, yurgani haloli pok ukam deyapti. 39 ming yurgan do'stlar mashina. Balonlarimiz ham mana shunday ko'rinish. Qayerda mashinasi aka? Xonobodda aka. Xonobodda mashinasi, salonlarimiz akkuratni pokiza, barlari ko'ryapsizlar, patolog holatlari, ko'rinishlari jigarlar. Gazi propan, propan gazi bor akalar, tabletkami? Tabletka. Yani texnik holat ideal bo'lsa kerak aka. Hech qancha urmayapti-ku. Puli qancha buni? 1800 deyapmiz aka, kelishtirib beramiz. 1800 yo'lida qilib beramiz do'stlar. Bir pachkaga berdingizmi buni? Yo'q, qilishdi bermadik. Bir pachka qildi bermadingiz. Bermadik. Nasiya savdochi variant. Yo'q aka. Nomer 94380021. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz. Ancha muncha yetmay qolsa molim qo'yim deganga ajdaniya bor. 1939 ming yurgan. Bu so'rasizlar. Mana bu sotilganlar chiqib ketyapti do'stlar. Imkon qilsam undan ham ko'rsataman sizlarga. Bugun yaxshi bo'ldi, bozorlar yurdi. Bu sotildimi aka? Bu do'stlar sotilmayapti. Biz koboltlarda davom etamiz aka. Sizlar like gumbillatib qo'ylar. Mana Gentra ham kelyapti. Bemalol ko'rishlar mumkin, kelishlar mumkin deganlar. Sotildimi bu? Sizlar akalar like bosib qo'ylar. Bizdan poddershka, sizlardan poddershka, mendan poddershka. Bu chishib qo'shib qo'ying reklamaga. Necha yili? Kraskasichi. Kapotni uchida petnosi, eshikda rixtovkasi bor, 2022. Yurgani qancha buni? 19400 bo'ldi do'stlar. 20 ming borini. O'ziniki-ya yurgani. Ko'rsatib, tekshirtirib, do'stlar, olaverasizlar. Mana ko'rinishi, holatlari akalar. Gazi qanaqa aka? Metan gazlari bor. Yurish-turishda kamchiligi yo'q. Yo'q, dokument bitta uradi. Yo'q, generalni yaptiradi. Qayerda mashinasi? Qo'rg'onda. Necha pul aka bu? Bu 11600 dan tushiradi. 11600 akalar kamini qilib beramiz. Bozor qancha qiladi? 11200. 11200 ga berilma. Nasiya savdochi aka? Yo, nasiya bo'lmaydi, qolgan hamma yo'q. Bankga bir 3 ga chiqsa kerak yo 4 ga chiqadi. 2000 bilan ham chiqarar ekan. 2000 puli bilan ham do'stlar kapitaldan chiqarayotgan murojaat qilib olib ketsangiz bo'ladi. Bu ham sizdan. Necha yil? 18. Kraskasi qanaqa? Kapotda petnosi bor, unda ham 12 va modin farqi bor. Yurgani chi buni? 19 ming. Gazi? Bor. Bor, metan. Metan. Gazlari bor do'stlar. Pozitsiyasi akalar. Aka to'rmi bu? Tur avtomat jigarlar bemalol murojaat qilib aloqaga chiqsalar bo'ladi. Salonlarimiz patologlarini yaqib qo'yganmiz. Holatlarini ko'rib turasiz. Murojaat qilaverasizlar akalar. Bu qancha aka? Buni krediti bor. Aha. Kapital olib chiqilgan. 5 oy to'landi. Oyiga necha puldi? 260 dan. 260 dollardan do'stlar. Yana qancha to'laydi? Yana 4 yil 7 oy. 4 yil 7 oyga 260 dollardan. 3000 so'rayapmiz, kamini qilib berasiz. Qarang, hozir siz bilan kelishib qolsak, qanaqa dokument berasiz? Ha, shu bankda ham mashinani o'tkazib olsa bo'lmaydimi? Bo'lmaydimi? Qachon bo'lganda, misol, xolasa bank o'tkazib bera oladi, xolasa egasi. Lekin tilxat, video syomka, hamma yo'q bo'ladi, u yoqdan ko'ngil to'qsin. Sharoitga qarab do'stlar olib ketdilar, mana 260 dollardan qidirganlarga jo'natib qo'yilar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94 li. Aha. 0333 94 li. 159 0333. Nech pul qildi bozor buni? 2000 qilishyapti. 2000 ga do'stlar berilmayapti. Narga ham 2000 bilan bank qilib olib ketsangiz bo'laveradi. O'shani masalan oladigan bo'lsangiz, bank ham pul chiqarib beraveradi nomlarga, ham mashina nomlar turadi. Sog' bo'ling aka. Biz do'stlar, narxlar tushib yotgan koboltlardan ko'rsatamiz sizlarga akalar. Sizlar bo'lsa poddershkani qarsillatib qo'ysangiz bo'laveradi. Mashinada ham ikkita kobalt turibdi. Qachon meniki bo'lar ekan deb bu akalar ham ruxsat bersa chotki qilib beramiz sizlar. Spetsialni videoni uzmayapman, sababi yangi bozorda ham ko'rdinglar mana, ko'chada ham ancha bozor katta ekan. Ko'chada ham yangi bozor boshlangan. Bu chakalar qo'shib qo'yaymi? Qo'shmaymiz. Nechchi buni yili? 22. Yili yangi. Kraskasi qanaqa? Toza 72 yurgan. 72 ming yurgan, toza 4-chi pakalining metani bor. To'r avtomat. Puli qancha aka buni? 12 ming kami bor. Variantga berasizmi? Faqat naqd. Bank barterchi devoga. Mana aka ko'ringlar.
Endi ichlarini ko'rsatmadim. Yili yangi mashina vaqtingizlar to'g'rilayman do'stlar. Bunisi nechta ekan? Bu 21-22. Bu ham 4. Bu ham 4. 21-ga 22, bu ham do'stlar 4. Buni puli qancha? 11.5. Kraskasi qanaqa buni? Bu ham do'stlar toza 11.5 kami bor. Metani bor. Metanlar. A bu benzin ekan. A biz so'rimiz do'stlar, bu benzin ekan, murojaat qilasiz. Nomerni ayting aka. 91-lik. 168. 78-78. Qayerda mashinasi bu? Qorasuvda kelasi ham. Yo'q, hali uzmas aka. Biz yangi kanal. Kobalt olyapman-da hozir. To'lki kobalt. Xo'p, do'stlar. Ko'ryapsizlar, bozorlarda sharoitlar jiq. Oyog'ingizlar loy bo'lmaydi mana deganlar. Bu kimdan ekan? Sizlardan emasmi ekan? Bu yerda 2014 1 yevro bordi ekan, egasi yo'q ekan do'stlar. Bo'lmasa shuni ham ko'rsatib qo'yardim. Yerdan kobalt menimcha baraka bo'lyapti. Odam ko'pki. Bu baraka bo'lyaptimi aka? Necha pul bo'lyapti ekan aka? 6500. Bering endi pulini, naqdmi ekan, bering aka, bozor yurgizaylik. Hozir aka chiroyli pul erdi lekin. Yaxshi kunga minadi. Bizni yoshimiz kattadan qo'lingizni bering. Men taniyman deya, bozor chiqib yurgan odamlar. Nech pul yuborasiz mana bu? 6.5 yil beraman. 6.5 yil. 6.5 yil. Bu oxirinda 14 yil. Yangi hapsaga chek bo'lib qoladi. Aka 6.5 dan kam yo'q. 6.5 dan kam. 13. 13. Ha? Men sen puliga kobalt baraka olib ketadi deyapti do'stlar. 6.5 ga beraman deyapti. 6200 ga ber deyapti. Kraskalari bor ekan do'stlar mana. Xalq shu yerda. Aka, kraskas qancha buni? Kraska bor aka, 40%. Bunda kraska bor ekan. Yurganichi? Yurganichi 295 000. Bo'laveradi. Bozori bo'lyapti do'stlar. O'sha yetib ketadi-yu, 6.5 ga beraman deyapti, ko'pchilik talashyapti mana. 13-chi yil mashina. 2 bo'lsa kerak pozitsiyasi, inchilarini ko'rmadim jiganlar. Sizlar bo'y bo'lsa mana bu yerda sotiladiganidan bitta ko'rsataman. Bu ham sotiladi, endi baraka bo'lyapti, ko'rsata olmayapti. Aka, bunichi qo'shib qo'yaman reklamaga. Qo'ying-a. Nechchi yil? 20. 20. Kraskachi? Yurgani qancha? Ha? 264 avtomat do'stlar. Pokoleniya gazlari bor, balonlarimiz mana 2020 yil ishlab chiqarilgan. Sizlarga kobalt. Bemalol telefon qilsalar bo'ladi. 4-chi pokoleniya propan gazlari bor do'stlar, ko'rib turibsizlar holatini, sharoitga qarab olib keta olasizlar. Gap yo'q. Nechta buni puli? 12200 kam bor. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 97 qilyapti. Nomeringiz? 94-lik 381-5343. Toza dedingiz-a? Toza. Nasiya savdochi? Bank, sank, barter bor. Bozorlar bersin aka. Asar yo'q, qo'yib. Yashang. Zotdor dakanlarchi? Bo'ldi, qoramakyon, dakan, pakan libo'yga kelishaveramiz deyapti. Shu bilan kobotlar do'stlar qatordan chiqib ketyapman. Endi jentralarni sizlarga ko'rsataman. Imkon qadar egalaridan ruxsat olib, like bosib kanalga obuna bo'linglar. Mana shu mashina pishsa pishmadim, oxir o'zim ham qo'yaman ekan. 6.5 ga beraman deyapti. Odamlar talashyapti jigarlar.